Assalomu alaykum obunachilar. Mana hozir Nestvanni ko'rsatyapmiz. Ancha ko'tarilgan hozir. Nestvanni hozirgidek deb bir 48-inchi etaj bo'lib qolgan bu yerda. Mana yonida ofis tanaqalar ham ancha bitgan. Doğ xolasa 1 sentyabrgacha 51 etajni bitiramiz deyishyapti. Nestvan ofisi mana HTT'ye keldik. Tegidan ko'rinishi Nestvanni. Boshqa zdaniyalar tashqi ko'rinishi fasadini bitirishyotgan bo'lsa, bu faqat hozir betonlarni ko'tarishyapti. Yondagi pastimalar bitib bo'lgan. Xudo xolasa endi, xudo xolasa 1 sentyabrga 51 etaj qilib to'liq bitiramiz deyishyapti. 1 sentyabrdan bir surpriz qilamiz deyishyapti. Qanaqadir kattaroq qilib bir bayram qilib o'tkazamiz deyishyapti bitganning hisobiga. Mana bu yo tarafi. Hop. Nestvanni Qulol tarafiga Drujba Narodov tarafiga qarashli tarafdan olamiz. Ancha baland bo'lgan, ancha chiroyli bo'lgan. Mana endi o'sha 1 sentyabrgacha bir 7 etajli qoldi. Taxminan 7 etajli qolgan. Hozir adashimman sal. 46-chi etaj bo'lsa, 46 etaj bo'lsa, narav taraf azingni ko'tarilgan yarimisi. Ungacha bitiramiz deyishyapti. Bu yo tarafda ham Xalq bankimi qurayotgan uylar, Real House narovda oynali qilib qurayotganlari ham ancha bitib qolgan. Chiroyli bo'ladi. Mana bu yerda Hilton mehmonxonasi. Mana shu yerdan uy olganlar bo'lsa, kimnikidir bo'lgan bo'lsa, nechinchi etaj bo'lsa, mana sekin olishim mumkin. Sanab ko'rishim mumkin, ko'rishim mumkin. Etajini. Xudo xolasa bunaqa etajli binolar ko'p tushadi. Endi bo'lgani yaxshimi deb o'ylaymanda men. Chet ellarda ham misol uchun mana Dubaylarda ham 15 yil 20 yil oldin Dubayi cho'l bo'lgan. Eski binolar ham bo'lmagan. Mana hozir butun dunyoda biznes center bo'lib, hamma dam olishga boradigan joy bo'lib, turistlar oqimi kelishi ko'p bo'lib. Ammo Dubay dedi. Mayli, Dubaychalik bo'lmasa ham, vaqtinchalik bizda hozir mana shunaqa narsalar bo'lib tursa, xudo xolasa yomon bo'lmaydi. Mana endi mana teleminora bor. Televizionani ko'rayotgan bo'lsangiz. Tashdi shu bilan barobar bo'lib qolgan hozir. Nestvan. Bu 58 kvadrat metrligi uy plani bu Nestvanniki 100% to'lov chegirmalari 25% bo'lar ekan shunda mana 100% ning summasi 1 milliard 630 ming 400 yo qanchadir bo'lib ketadi 50% chegirmasi Nestvanniki 18 oylikda to'lab olish kerak.
Ne iş bulmuşum ben? İndi sana kadar ben kurs koyuluyor. Bu 12 faizliği. Siz 12 faizliğin tolisiz. Ya ki 24 ayda mı? Şuna kadar tolanışı. Bu 10 faizliği böyledi.